Bugun nasib etsa mana bunaqangi qiz bolalarga jins тройка larimiz keldi. Eng kichik размер i 5-6 yoshga bo'ladi, katta размер lari 10-12 yoshgacha ketadi. Keyin o'g'il bolalarga mana bunaqangi тройка ветровка larimiz keldi, плащёвка li, плащёвка si ham yumshoq плащёвка, mana gidlari tortili qisiladigan, shimlari manjetli bunaqangi тройка larimiz keldi. Расцветка lari, modellari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, вообще удар, 145 mingdan kiloga. Buni ham eng katta размер i 15-16 yoshgacha bo'ladi o'g'il bolalarniki. Sizga ham xuddi shunaqa kiloli assortiment tovarlar kerak bo'lsa, mana shu raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Narxlarimiz 115, 125, 135, 145. To'liq ma'lumotni shu raqamlarga murojaat qilib olsanglar bo'ladi.